o'quv yilining so'nggi qo'ng'iroq tadbiri boshlanmoqda. Bu kuning muhim, unutilmas, bitiruvchi vujud. Avvalo men viloyat hokimimiz hurmatli Zoir Toyishni vakili sifatida bugun hurmatli prezidentimizni sizlarga yo'llagan tabrigini o'qib beraman. Qadrli farzandlarim, avvalo siz azizlarni hayotingizdagi bugungi unutilmas quvonchli voqea maktab ta'limini muvaffaqiyatli tugatib, yetuklik shahodatnomasini qabul qilib olayotganingiz va mustaqil hayotga qadam qo'yayotganingiz bilan samimiy muborakbod etaman. Mustaqil hayot sari ilk qadamingiz qutlug' bo'lsin. Aziz o'g'il qizlarim, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev.